Ochiq olsin. Hurmatli do'konimiz Greenleaf kuzatuvchilari, mana bugun biz sizlarga Blue Point kremimizni natijalari bilan sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Mana keldi, kelib bemalol olib ketishlaring mumkin. Hozir buni sizlarga обзор ini qilib beramiz. Kezi ko'rlaringiz. Mana hozir Murvat opam qo'llarida. Qo'limizni zo'r уход qilish uchun mana oldin Celix skrabimizni ishlatamiz. Burada salfetka bormi? Qizlar, skrab olishda e'tibor beringlar. Ayrim ko'p skrablarni ishlatganlaringda skrabni o'zi qo'lingizga yoki yuzingizga ishqamasingizdan burun qorishmaga aylanib qoladi. Bizni Greenleaf korporatsiyasining skrabi suyulib ketadi. Qachonki ishqalab qo'lingizda buni massaj qilganingizdan keyin effekt berishni boshlaydi. Boshqa skrablarni biz ko'pi bilan solishtirib ko'rganmiz. Hali qo'lingizda ishqamasingizdan qorishmaga aylanib qoladi. Chunki tarkibida shunaqa ochiq havoga chiqqandan keyin qorishmaga aylanib qoladigan moddasi bor. Bu degani tabiiy emas. Svetimiz o'chib qoldi. Yorug'lar yaxshimi, Madina? Yaxshi. Bo'ldi endi reklama qilgan bo'ladimi? Mana qo'limizni skrab bilan tozalab oldik. Ana. Bu ajinlarimiz yoyishiga ham yordam beradi. Endi bu kremdan keyin sizlarga yana bitta zo'r Pink Point kremimiz bor. Shu kremimizni tavsiya qilamiz. Bu krem ham oqartiradi, ham baza o'rnida juda ham zo'r effekt beradi. Hozir judayam zo'r mahsulot bu. Mana ko'rinishi ham juda ham chiroyli ishlangan. Mana. Bundan ozginagina olamizda yuzga, qo'lga surtamiz. Bu chuqur namlantiradi и oqartirib ham beradi. Mana. Endi qo'llarni solishtirib ko'ramiz. Tiniq chiqyaptimi? Tan og'risi. Endi keyingi bomba mahsulotimiz bu sizlarga birinchi ko'rsatgan Blue Point'imiz. Hop, uzuklarni yechib qo'yasiz. Nigoraman. Rahmat, bola yaxshimi? Kimsiz? Ha, rahmat. Yangi ochganimiz uchun. Bismillah. Gruppaga zakaz yozayotgan ekansiz. Krem, pudra, hech qanaqangi boshqa narsalarga hojat qolmaydi. Namlantirib, qo'limizga blesk beradi bu. Buni surtganingizda teringiz yosharib, tirishlari yozilib, ajinlari yoyilib, Hidi ham shirin ekan. hidi ham приятный, kechgacha o'zini rangini, jilosini ushlab beradi. Effekti qarang. Ko'rdingizmi effektini? Hozir ko'rasizlar o'zlaringiz. Qizlar, ko'ringlar. Bu mahsulotlar zo'r mahsulotlar. Ko'ringlar, shoshilinglar. Greenleaf olib zo'r. qo'yinglar. Toshloq vokzali ichida Greenleaf servisida.